Jahondagi so'nggi vaziyat. Qo'shma Shtatlar va ittifoqchilar Ukrainaning energetika tizimi uchun og'ir bo'ladigan kelayotgan qishga tayyorlashni maqsad qilishgan, dedi AQSh davlat kotibi Antony Blinken. Kreml Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiyning rejasini agar u rasmiy manbalarda e'lon qilinsa, o'rganadi va ommaviy axborot vositalaridagi xabarlar mazmuniga ehtiyotkorona munosabatda bo'ladi, dedi Rossiya rahbarining matbuot kotibi Dmitriy Peskov. Daniya bosh vazirining fikricha, Ukraina ittifoqchilari Rossiya hududiga hujumlar uchun yuborgan qurollardan foydalanishga ruxsat berishlari kerak. Zelenskiy Biden bilan uchrashuvda Ukrainaning g'alaba rejasini taqdim etadi, deya ma'lum qildi Times nashri. Nashrning ma'lum qilishicha, reja 4 asosiy banddan iborat. Birinchisi, G'arb davlatlaridan xavfsizlik kafolatlarini so'rash. Ushbu kafolatlar NATO a'zolari o'rtasida tuzilgan jamoaviy mudofaa rejasiga o'xshaydi. 2. Kursk viloyatida amaliyotni davom ettirish. 3. Zamonaviy qurollar olish. 4. Vayron bo'lgan Ukraina iqtisodiyotiga xalqaro moliyaviy yordamni ajratilishi. Nashr shuningdek, Zelenskiy rejani AQSh rahbariga nomzodlar Kamala Harris va Donald Trumpga ham taqdim etish haqida xabar berdi. Shuningdek, Zelenskiy Biden idorasidan hatto noyabrda Trump g'alaba qozongan taqdirda ham xavfsizlik kafolatlari o'zgarishga yo'l qo'yilmasligini istaydi. Livan hukumati Isroilning mamlakatga bergan zarbalari oqibatida 274 kishi halok bo'lganini va 1024 kishi yaralanganini da'vo qilmoqda. Kecha mamlakatda 89-yildagi fuqarolar urushi tugagandan keyin eng halokatli kun bo'ldi, deya ma'lum qildi Livan rasmiylaridan biri Reuters agentligiga. Eron rahbari Tehron Moskvaga raketa yetkazib berganini rad etdi. Masud Pezeshkiyon bu haqida BMT bosh ansambliyasining Nyu-Yorkdagi sessiyasida ma'lum qildi. Ehtimol ilgari shunday yetkazib berishlar bo'lgandir. Lekin sizga ishontirib aytamanki, men rahbarlik lavozimiga kirishganimdan beri Rossiyaga bunday qurollar yuborilmagan, deya ta'kidladi Eron rahbari. U shuningdek, Eron Rossiya-Ukraina urushi masalasida G'arb davlatlari bilan muzokara olib borishini istashini aytdi. Biz yevropaliklar va amerikaliklar bilan muloqot olib borish uchun muzokara stoliga o'tirishga tayyormiz. Biz Rossiyaning Ukraina hududiga bo'lgan tajovuzini hech qachon ma'qullamaganmiz, dedi Eron rahbari. G'arb matbuotiga ko'ra, Rossiya Erondan 110 km masofaga uchadigan 200 dan ortiq ballistik raketalarni olgan. Eron tashqi ishlar vaziri Araqchi: Isroil Eronni urushga bevosita aralashishga undamoqda. Shuningdek, Tehron yadroviy masala bo'yicha muzokaraning yangi bosqichiga tayyor va agar boshqa tomonlar tayyor bo'lsa, ularni BMT bosh assambleyasiga safari chog'ida boshlashi mumkin, dedi Eron tashqi ishlar vaziri. Amerika rahbari Jo Biden Ukraina Rossiyaga zarba berish uchun g'arb qurollaridan ishlatishga ruxsat olganmi degan savolga yo'q deb javob berdi. Mariya Zaharova: Butun dunyoning ko'z o'ngida Armaniston arman xalqining tub manfaatlariga mutlaqo zid bo'lgan kollektiv g'arbning o'ta xavfli rejalarini amalga oshirish vositasiga aylantirilmoqda, deya ma'lum qildi u. Bayrut aholisi ko'chalarga shunday deb yozib qo'yishdi: Bizni tosh va vayronalar ostida ko'msangiz ham, biz Falastinni qo'llab-quvvatlashni to'xtatmaymiz. Eron Rossiya va Turkmaniston bilan gaz bo'yicha muzokara olib bormoqda. Eron milliy gaz kompaniyasi bosh rahbari: Rossiya va Turkmaniston bilan gaz sohasida yaxshi kelishuvlarga erishildi va biz bu kelishuvlarni shartnomalarga aylantirish tarafdorimiz, deya ma'lum qildi u. Putin ob-havodan foydalanmoqchi. Ukrainani o'ziga bo'ysundirishga urinishlarda energiyadan qurol sifatida foydalanadi. Kelgusi qish qiyin bo'ladi, dedi AQSh davlat kotibi Antony Blinken. Ukraina harbiylari keskinroq janglar tufayli frontdagi yo'qotishlar sezilarli miqdorda oshganini tan oldi. Ukraina qurolli kuchlari hozirda ularning frontdagi yo'qotishlari avvalgisidan ko'proq ekanini tan olishmoqda. Buning sababi etib shiddatli janglar va natijada frontda Rossiyaning bosimi davom etishi aytilmoqda.
Bu haqida Financial Times ma'lum qildi. Bizda ko'p yo'qotishlar bor. Avvalgidan ko'ra ko'proq yo'qotishlar, deydi Ukraina qurolli kuchlarining 68-chi alohida qo'riqchilar brigadasi qo'mondoni. Nashrning qayd etishicha, brigada komandiri halok bo'lgan qo'l ostidagilarning aniq sonini aytmagan, biroq bo'linmadagi vaziyatni vayronagarchilik sifatida baholagan.